Arkadaşlar bugün maşinimiz tutuldu. Hediyege, ihsonimizga, rahmatli ukamizga, Addushi rahmat chorsidan, oshpaz ukamiz, rahmatli, rahmat sizga Addushi. Pastga telefon nomeringiz bor, jigarlar telefon qilishadi. Xo'pmi? Iloyim shunday savob ishlarni qilib yuring. Gap yo'q. Osh tugadi. Do'stlar, osh tugadi uje. Kim oladi? Bitta qoldi. Jivoyki. Bittadan akajonlar. 100 dan ortiq odamga berdik.